Енді бір ай ішінде лицензияға өтеміз деген. Бүгін мен шықтым өзі. Мен бабай адам, қинам. Тоқтатып тексергеніңіз, қадамлар тарапынан noqonuniy yo'l ochish tashrif faoliyati bilan shug'ullanayotganingiz aniqlandi. To'g'rimi? Mana so'rang, bizni ko'chamda turadi mana. Buni opacham bo'ladi o'zim mana. Xo'p, hozir biz qayerdan ishonamiz sizni haydovchiga onangiz borligiga? Vaqt berilmi? 10 minut, 15 minut. Mana kalpal qonni biroz izib ko'ray mana men topamanmi? Mana bu mana olsak kontrol qilmadi. Sentralim joyda. Siz haqingizda zarlanadi. Bo'ldi, bo'ldi. E'tirozlaringizni inobatga olamiz. Bitta dokumenti yo'q. Hozir 1000 so'm beraman deysiz. 1000 so'm qimmatli qilmayaptimi? Sarbozorgacha deysiz. Yo'q, qimmatli. Nima qimmatli qadi? Bo'ladi. Bo'ladi. Ya o'ladi-da kontrol qilmadingizki. Bittasining dokumenti yo'q, anavisi litsenziyasi. Bo'lsa bu tashqi qilmayman, komandir. Gapning ochig'idan tepamda xudo bor, namoz o'qiyman, yolg'on gapni maqlamam sizlarga. Ochig'idan, komandir. Bor, mana shu mashinadagi bor. Просто kecha otam provasini yo'qotdi. Shunda dokumentlarni olib qo'yganda shunda ketib qoldi. Uzr, lekin shunda mashinani chekaga qo'yib, olib ketsangiz zing'illab qolaman.